Assalomu alaykum. Bugungi mavzuyimiz juda muhim bo'lgan, ko'pchilik chalkashtirib yuboradigan mavzu yog'lar haqida gaplashamiz. Yog'larda ko'pchilik yomon, yurakka salbiy ta'siri bor deb o'ylaydi. Xo'sh, aslida hamma yog'lar yomon. Yog'lar organizmni asosini tashkil qiladi. Yog'siz organizm yashay olmaydi. Yog' organizmda energiya hosil bo'lishi, gormonlar hosil bo'lishi, miya faoliyatini ishlashda, nervlarni qavatini hosil bo'lishda, hujayra qobig'ini hosil qilishda ishtirok etadigan moddalardan bittasi. Ayniqsa noto'g'ri yog' qabul qilish bu qon tomirlar devorida o'tirib qolishi, qon tomirlar torayib qolishi, natijada yurak xurujlari, insultlar, yurak ishemik kasalligi kelib chiqishini xavfini oshirib yuboradi. Bugungi mavzuyimizda qaysi yog' foydali, qaysi yog' zararli hamda yog'larni almashinuvi buzilish holatlarini ko'rib o'tib gaplashib ketamiz. Yog'larni asosiy vazifasini ko'rishimiz kerak. Yog'lar asosan kuchli energiya manbai hisoblanadi. 1 gramm yog' parchalanadigan bo'lsa, 9,1 kilokaloriya energiya hosil bo'ladi. Oqsil uglevodlarda esa buni teng yarmi, ya'ni 4,1 kilokaloriya energiya hosil bo'ladi. Ikkinchi vazifasi bu gormonlar sintezida ishtirok etadi. Ya'ni jinsiy gormonlar, kortizol gormonlari va boshqa gormonlar hosil bo'lishda yog'lar ishtirok etadi. Uchinchi vazifasi bosh miyani asosiy qismini yog'lar tashkil qiladi. Ya'ni nerv sistemasi, bosh miya faoliyati uchun juda muhim hisoblanadi. Ya'ni xotira, uyqu faoliyati, boshqa faoliyatlar uchun juda muhim. To'rtinchi vazifasi hujayra qobig'ini hosil qilishda yog'lardan tashkil topgan bo'ladi. Agar yog' yetishmovchilik bo'ladigan bo'lsa, hujayrani ish faoliyati buziladi. Beshinchi vazifasi bu yog'lar vazifasi hisobiga vitaminlar so'rilishi, ya'ni yog'da eriydigan vitaminlarimiz bor, A-dek, A, D, E, K vitaminlar. Bu yog' yetishmovchilik bo'lsa, bu vitaminlar yaxshi so'rilmasligi hamda yetishmovchilik holatlari bir qancha klinik belgilar bilan namoyon bo'lishi mumkin. Endi yog'larda organizm uchun foydali yog'lar hamda zararli yog'larni ko'rib o'tib ketamiz. Foydali yog'larimiz bu to'yinmagan yog'lar hisoblanadi. Bular o'simlik mahsulotlari hamda baliq mahsulotlarida ko'p bo'ladi. O'simlik mahsulotlaridan zaytun, zig'ir, yong'oq, avokado, bodom yog'lari bu organizm uchun foydali hisoblanadi. Nima uchun foydali? Ya'ni uni tarkibida yuqori zichlikdagi lipidlar bo'ladi. Zichligi qancha yuqori bo'ladigan bo'lsa, organizm uchun shuncha foydali hisoblanadi. Zichligi qancha past bo'ladigan bo'lsa, organizm uchun shuncha xavfli ziyon keltirish mumkin. Endi hayvon mahsulotlaridan bu baliq mahsulotlarida yog'ida bu zichligi yuqori tarkibdagi lipoproteinlar bo'ladi. Bu organizm uchun foyda hisoblanadi. Endi zararli yog'larimiz, bularga to'yingan yog'lar kiradi. To'yingan yog'lar bu hayvon go'sht yog'larida, sariq yog'da, qaymoqda hamda qayta ishlangan yog'lar, ya'ni trans yog'lar. Bular eng xavflisi hisoblanadi. Misol uchun margarin bo'lishi mumkin, qandavlat yog'lari bo'lishi mumkin. O'zi bularni ham me'yori organizm uchun foydali hisoblanadi, lekin me'yoridan oshadigan bo'lsa, bular tarkibida past zichlikdagi lipoproteinlar bo'ladi. Past zichlikdagi lipoproteinlar qon tomirlar devor shikastlanadigan bo'lsa, shu qon tomirlar devoriga o'tirib, qon tomirlar to'rayishi, ateroskleroz holatlari hamda yurak xurujlari hamda insult holatlariga olib kelishi mumkin. Shuning uchun xavf omillari hisoblanadi. Lipidlar almashinuvi, ya'ni yog'lar almashinuvini ko'rib o'tishimiz kerak. Yog'lar almashinuvi bu tashqi muhitdan biz o'simlik mahsulotlari hamda hayvon mahsulotlaridan yog'lar iste'mol qilamiz. Yog'lar iste'mol qilganimizda qizilga sochqozon 12 barmoq ichiga tushadi. 12 barmoq ichida meros bezdan lipazin fermenti hamda jigardan suyuqlik ishlab chiqarilib 12 barmoq ichiga tushadi hamda ovqat bilan aralashadi hamda yog'lar bir qancha o'zgarishlarga uchrab parchalanish holati yuzaga keladi. Undan keyin ichaklarga o'tadi. Ichaklarda yog'larni maxsus tashuvchi lipoproteinlar, ya'ni yog' oqsil kompleksi bo'ladi. Buni bilishimizdan oldin biz yog'larni tashuvchi lipoproteinlarni ko'rib ketishimiz kerak. Lipoproteinlar ham o'lchamiga hamda zichligiga qarab turib 4 taga bo'linadi. Xilomikron, zichligi past lipoproteinlar hamda past zichlikdagi lipoproteinlar, yuqori zichlikdagi lipoproteinlar. Bizga
foydalisi bu yuqori zichdagi lipoproteinlar hisoblanadi. Agar past zichdagi lipoproteinlar ko'payib ketadigan bo'lsa, qon tomirlarida ateroskleroz, ya'ni torayib qolish, to'silib qolish holatlari yuzaga keladi. Endi yuqori zichdagi lipoproteinlarga keladigan bo'lsak, bu ko'rinishda bo'ladi. Endi har bitta lipoprotein tarkibi bo'ladi. Yuqori zichlikda o'lchami kichkina bo'ladi. Past zichlikda, juda past zichlikdagi o'lchami esa katta bo'ladi. Xilomikroniki ham katta bo'ladi. Endi buni tarkibiga keladigan bo'lsak, yuqori zichlikda oqsil ko'p bo'ladi. Past zichlikda oqsil kam bo'ladi. Ya'ni tarkibi. Yuqori zichligimizda trigliseridlar 5%, xolesterin 22%, oqsilimiz 40% bo'ladi. Past zichlikdagi lipoproteinlarimizda trigliseridlar 6%, xolesterin 50%, oqsilimiz 22%. Juda past zichlikdagi lipoproteinlarda trigliseridlarimiz 55%, xolesterin 19%, oqsilimiz 18% bo'ladi. Xilomikronda trigliseridlar 89-95% holatlarida, qolgan qismi oqsil hamda xolesteringa to'g'ri keladi. Endi biz ichaklardagi holat ko'rishimiz kerak. Ichaklarda hosil bo'lgan yog'lar asosan trigliseridlar bu xilomikron orqali tashiladi. Har bitta lipoproteinimiz maxsus lipidlarni tashiydi. Endi qon zarrobidagi lipidlarga keladigan bo'lsak, 3 xil lipidlarimiz bo'ladi, ya'ni xolesterin va uleofillar. Undan tashqari trigliseridlar, fosfolipidlar. Endi har bitta lipidning o'zining vazifasi bor. Misol uchun xolesterinni oladigan bo'lsak, bu asosan 70% jigarda sintezlanadi, 30% tashqi muhitdan qabul qiladi. Xolesterinning bir qancha vazifalari bor. Ya'ni yog'larning so'rilishida, gormonlar hosil bo'lishida, gormonlar sintezida, ya'ni jinsiy gormonlar, kortizollar hosil bo'lishida. Undan tashqari hujayra qavatini hosil qilishda. Undan tashqari bu bosh miya nerv sistemasini, nerv tolalarini tashkil qilishda bu xolesterin hamda o't suyuqligi hosil bo'lishda ham bu xolesterin ishtirok etadi. Undan tashqari trigliseridlarimiz bor, ko'proq ichakdan hosil bo'ladi, xilomikronlar orqali tashiladi. Bu mushaklarga, miyokard qismiga hamda boshqa qismlarga toshiladi. Bu asosiysi energiya hosil qilishda ishtirok etadi. Undan tashqari fosfolipidlarimiz bor. Bu fosfolipidlarimiz hujayra qobig'ini tashkil qilishda asosan ishtirok etadi. Endi bu lipoproteinlarni ko'rsatdik. Bu lipoproteinlar asosan shu yog'lar, xolesterinni, trigliserid, fosfolipidlarni o'ziga biriktirib olib, kerakli joyga toshib beradi. Endi bu hammasining o'zining vazifasi bor. Masalan, yuqori zichlikdagi lipoproteinlar asosan fosfolipidlar tashiydi. Past zichlikdagilari xolesterinni tashiydi. Juda past hamda xilomikronlar esa trigliseridlarni ichaklarga, mushaklarga, miyokard qismiga toshib berish vazifasini bajaradi. Endi buni muvozanatini buzilish holatlari ham bor. Misol uchun bizga normada o'zi yuqori zichlikdagi yuqori bo'lishi kerak, past zichlikdagi kamroq bo'lishi kerak. Yuqori zichlikdagi lipoproteinlarimiz yaxshi vazifasi qon tomirida xolesterin miqdori ko'payadigan bo'lsa, buni jigarga qaytarish vazifasini bajaradi. Past zichlikdagi lipoproteinlarimiz ko'payib ketadigan bo'lsa, bu patologik holat yuzaga keladi. Qon tomirida endoteliy qavat shikastlanadigan bo'lsa, xolesterinni shu endoteliy shikastlangan qavatga toshiydi hamda qon tomirlarida aterosklerotik bilashkalar, ya'ni torayib qolish, stenoz holatlari yuzaga keladi. Ya'ni bu muvozanati buzilishi bu patologik holatga olib keladi. Shu muvozanatda ishlaydi. Endi bu past zichlikdagi lipoproteinlar qanday hosil bo'ladi? O'zi qon tomirida, jigarda juda past zichlikdagi lipoproteinlar hosil bo'ladi hamda qon tomirlariga chiqariladi. Qon tomirga chiqarilgandan keyin maxsus lipoproteinlar lipaza fermenti bor. Bu parchalab beradi. Juda past zichlikdagi parchalab beradi. Parchalanganda yog' kislotalariga hamda qoldiq holatda past zichlikdagi lipoproteinlarga hosil bo'ladi. Bu qon tomirida ko'payadigan bo'lsa, xolesterinni qon tomirlariga devoriga toshib, qon tomirlari yog' bosishi, stenoz holatlari, torayib qolish holatlari, ya'ni yurak xuruji, infarkt, ishemiya, yurak ishemiyasi yoki bo'lmasam insult xavflarini oshirib yuborishga omil bo'ladi. Endi bu
Buni buzilish holatlari ham biz qabul qiladigan yog'larimizga, organizmdagi jarayonlarga hamda jigardagi proseslarga bog'liq bo'ladi. Yog'lar almashinuvi buzilishi kimlar uchun xavfli? Birinchisi 40 yoshdan oshgan erkaklar, ayollar uchun. Ikkinchisi kam harakat, ya'ni kun bo'yi bir joyda o'tirib ishlaydiganlar uchun, ya'ni kam harakat bo'lgan odamlarda yog'lar parchalanishi sekinroq bo'ladi. Uchinchisi tayyor oziq-ovqatlar, fast foodlar, trans yog'lar iste'mol qiladiganlarda, bular iste'mol qilinganda zichligi past bo'lgan lipoproteinlar miqdori ko'p bo'ladi. Shuni hisobiga qon tomirlar devoriga o'tirib qoluvchanlik holati yuqori bo'ladi. To'rtinchisi semizlik bilan kasallangan odamlarda, ya'ni semizlik bilan kasallanish bu yog'lar almashinuvi buzilishiga olib keladi. To'rtinchisi qandli diabet hamda gipertoniya bilan kasallangan odamlar ham bu xavf omili. Beshinchisi chekish, ya'ni zararli odatlar, shunga o'xshagan omillar bo'ladigan bo'lsa ham yog'lar almashinuvi buzilishiga olib keladi. Oltinchisi irsiy moyillik, ya'ni yog'lar almashinuviga moyilligi yuqori bo'lgan odamlarda ham xavf guruhi hisoblanadi. Endi yog'lar almashinuvi buzilishini qanday qilib baholaymiz? Qanaqa tekshiruvlarim bor? Tekshiruvlari qondagi xolesterin miqdori hamda zichligi, past zichligi yuqori bo'lgan tahlillarni o'tkazishimiz, trigliseridlarni aniqlashimiz, undan tashqari bemorda obyektiv holat, ya'ni qon tomirlarni tekshirishimiz, ya'ni angiografiya, koronografiya tekshiruvlari o'tkazadigan bo'lsak, maqsadga muvofiq bo'ladi. Undan tashqari moyilligi bo'lgan odamlarda, qandli diabet hamda qon bosimi bo'lgan bemorlarda bu tekshiruvlarni o'tkazadigan bo'lsak, yaxshi bo'ladi. Endi oldini olish uchun nimalar qilish kerak? Oldini olish uchun sog'lom ovqatlanish, ya'ni foydali bo'lgan yog'lar, o'simlik moylari hamda baliq mahsulotlarini iste'mol qilsa maqsadga muvofiq bo'ladi. Undan tashqari sport hamda harakatni ko'paytirishimiz, ortiqcha vaznni tashlash hamda sog'lom turmushga rioya qilish tavsiya etiladi.